Oliy ta'lim vaziri ham ishtirok etgan yig'ilishda savol javob qilgandikki, bu nima uchun bo'lyapti islohot deganda, o'zgarish deganda, korrupsiyani, ta'limdagi korrupsiyani oldini olish maqsadida degan bir fikrni aytganda, shunday izohlagandi. Endi hozir bu yerda yangi o'zgarish bo'yicha shunaqa bo'lyaptiki, byudjetda tahsil oladigan talabalar agar 30% atrofida, demak, fanlari 3 bahoga yopadigan bo'lsa, ular 6 oylik stipendiyani olmaydi. O'sha semestrdagi nimani olmaydi. Endi bu yerda tabiiy bitta holat yuzaga keladiki, o'sha talaba stipendiyadan qolib ketmaslik uchun ham baribir korrupsiyaga aralashish kerak bo'ladi, holat yuzaga keladi. Bu yerda bitta korrupsiyani holatini yo'qotaman deb ikkinchi bir eshikni ochib qo'ymayapmiz mana. Nega bunaqa yo'l tutildi degan savolni bermoqchi edim. Endi bu yili Iqtisodiyot universiteti yangi tizim joriy etildi. Bu tizimning farqi shundan iboratki, barcha test savollari kompyuter orqali talabalarga yetkazildi oldindan, hamda test savollari yakuniy nazorat, bu semestr shunaqa qilindiki, yakuniy nazorat onlayn rejimida talabalarning o'zlari kelgan holda test markazlarida topshirildi. Test markazi universitetning o'z ichida tashkil etilgan test markazi. Bunda o'qituvchi yoki professor o'qituvchilar qatnashmadi va test jarayonini nazorat qiluvchi xodimlar ham shu universitetning o'zidan bo'lmadi. Bu talaba o'zi test topshirgan paytda onlayn rejimida o'zining bahosini o'zi ko'rib norozi bo'lsa, shu joyda biz uni operatsiya qildirdik. Endi bu yerda, demak, professor o'qituvchi, ya'ni kontaktga kelmaydi, buning natijasida talaba o'zini o'zi haligi korrupsion holatdan oldini olish nimasi beradi. Haligi bu yangi tizimni joriy qilish uchun ancha ko'pchilik mehnat qildi, ko'p tahlillar qilindi. Mana o'sha haligi aytdim, xorijiy davlatlari tahlil tugadimizda bizda asosan qo'shni MDH davlatlarida stipendiya bor, boshqa hech qaysi davlatda stipendiya yo'q. Mana o'sha Qozog'iston bilan bizga yaqin bo'lgan Rossiyani olsak, ta'lim sifati bizga yaqinroq bo'lgan. Bu yerda stipendiya bor, uni aniq miqdorlari bor, masalan, qancha bitta ijtimoiy stipendiya bor, akademik stipendiya bor. Bu ikkala davlatda ham 3 bahoga o'qiganlar byudjetdan stipendiya olmaydi. O'zi bu haligi konkursdan o'tib byudjetga kiryaptilar. Bugungi kunda bizda byudjetdagi talaba jami respublikada 88 mingta, 278 mingta kontrakt o'qiydi. Demak, bu o'zi konkursdan o'tib imtiyozga ega bo'lib, hammadan g'olib bo'lib chiqyapti. Davlat to'liq uni xarajatini qoplayapti. Endi bunaqa imtiyoz bergandan keyin albatta o'qish kerak, shuning uchun qo'shni davlatlarda berilmaydi o'qishga. Biz ilgari o'qigan vaqtimizda ham 3 bahoga stipendiya berilmagan. Lekin bizda endi mana hukumat o'ylab, baribir haligi adolat, ijtimoiy himoyani inobatga olib 30%ni qoldirdi. Haligi sizning savolingizga javob, adolatsizlik bo'lmasligi uchun mana aytaylik, Milliy universiteti matematika. Bu matematik, iqtidorli bola. Lekin nimadir sabab bilan fizkultura darsini haligi mutaxassislik bo'lmagan fanni. Nimani kamsitmoqchi emasman boshqa fanni, fizkultura o'zida mutaxassislik fanni bor qatdir. Shuning uchun shunda ololmasligi mumkin-da. 30% deganimiz shu. Mutaxassislik bo'lmagan fandan asosiy mutaxassislikdan zo'r bo'lib shundan ololmay qolsa, biz 30% beryapmiz. 30%dan oshib ketsa, o'zi endi u mutaxassislik fanni ham 3 bahoga o'zlashtirsa, grantga kirgan bola endi u adolatsiz. Shuning uchun mana buni 30% deb belgilaydi. Agar biz hammasiga 3 olmaydi desak, haligi siz aytgan adolatsizlik bo'ladi. Endi bu haligi korrupsiya deganingizda, mana rektorlarimiz, bu yangi mexanizm, bu yerda endi bizda mana oliy ta'lim muhtaram prezidentimizni topshiriqlari bilan korrupsiya soha deb e'lon qilindi. Juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bor bu korrupsiya. Bu korrupsiyani ildizini qirqish bo'yicha ba'zi choralar ko'rilyapti. Hamma o'sha tashkilotlar tomonidan, hukumat tomonidan, vazirlik tomonidan, rektorlar tomonidan. Bunga endi jamoatchilik, talabalar o'zi ham bevosita yordam berish kerak. Demak, buni o'sha baholari, stipendiyani belgilashda albatta talabalar kengashining roli oshirildi. Mana bu yerda vazirimiz tomonidan katta e'tibor qilinyapti, oliy ta'lim muassasalarining talabalar kengashini tashkil qildi. Yoshlar ittifoqi bor albatta, lekin yana alohida talabalar kengashi tashkil qilinyapti. Mana bu haligi bu rag'batlantirishni belgilashda ham biz asosiy vakolatni talabalar kengashiga beramiz. Mana endi bu tizimni joriy qilinishini o'zi haligi stipendiyalik stipendiyasi. Bizda mana ilgari 5 baho bilan 3 bahoni farqi 5 baho 752 ming, 3 baho 376 ming bo'lsa 2 barobar farq degan.
talaba harakat qilardi 5 yil o'qishga. Men kontraktimni qoplashim kerak va hokazoda domini ko'tarib orqasidan pulni ko'tarib yurardi. Ey, tasavvur qiling. 195.884 nafar talaba stipendiyasi to'layapti, bir ertaga endi 5 baho olaman deb pul ko'tarib yurmaydi. Mana bu birinchi anaqasi korrupsiyani o'zi ancha oldi olamiz.